tarix fanlari doktori, mashhur olim ustoz Mahmud Hasaniy bizning qishlog'imiz Qoraqo'rg'on haqida go'zal ta'rifu tavsiflar ila chiroyli bir ashor bitibdilar. E'tiboringizga ustoz Mahmud Hasaniyning Qoraqo'rg'on ichida degan she'rini havola qilaman. Ajib fayzu tarovat Qoraqo'rg'on ichida. Havosida halovat Qoraqo'rg'on ichida. Eli doim xush albod, eli doim xush odat Qoraqo'rg'on ichida. Haqdan yetar inoyat Qoraqo'rg'on ichida. Ne deki bor saodat Qoraqo'rg'on ichida. Bobo Karom qorining izlari bor bu yerda. Akramxon akaning so'zlari bor bu yerda. Hamroqul akamizning o'zlari bor bu yerda. Ulug' ulamolarning ko'zlari bor bu yerda. Nur sochadi hidoyat Qoraqo'rg'on ichida. Mahdum vosili ko'p bor kelar edi bu yerga. Yozmi, qishmi, yo bahor kelar edi bu yerga. Do'stlari edi bisyor, kelar edi bu yerga. Sog'inch ichra intizor kelar edi bu yerga. Bisyor edi ziyorat Qoraqo'rg'on ichida. Qoraqo'rg'on tarixi tarixi ming yilda bor. Qancha asr o'tsa ham afsoflari tilda bor. Ulug'larning marqadi, ruhlar yodi dilda bor. Ming yillik shajaralar bugungacha elda bor. Liq to'ladur barokat Qoraqo'rg'on ichinda. Qoraqo'rg'on ichida mevalari serobdir. Eli esa o'zaro ham do'stu ham ahbobdir. Ko'kda oyi nur sochar, uni sevar oftobdir. Bog'irog'lari esa hosil ila g'arqobdir. Topar ahli farog'at Qoraqo'rg'on ichida. Ruhi doim shod bo'lsin aziz xalcha xolamiz. Shoyat jannat sariga ochar darcha xolamiz. So'zlarining qimmati edi zarcha xolamiz. Dilga shodlik sochardi shun ambarcha xolamiz. Yodda bo'lsin davomat Qoraqo'rg'on ichida. Ko'z tegmasin eliga, boshi go'yo tosh bo'lsin. Keksalari yosharib, bamisoli yosh bo'lsin. Bir-biriga barisi, bir-biriga barisi. Go'yo ko'zi qosh bo'lsin. Mahdumo yeganlari kecha kunduz osh bo'lsin. Ne'mat bo'lsin ziyodat Qoraqo'rg'on ichida. Mahmud Hasaniy.